O'zbek xalqining ko'p asrlik boy tarixiga nazar tashlar ekanmiz, unda taraqqiyot cho'qqilarini zabt etishning mashaqqatli bosqichlarini ko'rishimiz mumkin. Davlatchiligimiz tarixidan ma'lumki, uyg'onish davri, 1-chi va 2-chi Renessans bosqichlarida davlatchiligimizning shakllanishi, jamiyatda ilm-fan, san'at va madaniyatning yuksalishi, buyuk siymolarning o'z ijodida erishgan yutuqlari jahon tamaddunining rivojiga hissa qo'shishdek iftixorli jarayonlar gavdalanadi. 1-chi Renessans Markaziy Osiyoda 9-12 asrlarda ro'y berdi. Bu davrda olimlarga munosabat kishilarda ertangi kunga ishonch uyg'otdi. Ularning turli fan sohalari, matematika, astronomiya, tibbiyot, huquq, kimyo, geodeziya va dunyoning tuzilishi haqidagi ilmlarga qiziqishi ortishiga sabab bo'ldi. Insonlar farzandlarini o'qitish uchun ustoz qidira boshladilar. O'sha davrda yashab ijod etgan Muhammad Muso Xorazmiy, Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Ahmad Farg'oniy, Abu Nasr Farobiy, Mahmud Qoshg'ariy, Yusuf Xos Hojib, Mahmud Zamaxshariy kabi mutafakkirlar, Imom Buxoriy, Imom Termiziy kabi buyuk muhaddislar, Maturidiy, Abul Mu'in Safi kabi mutakallimlar hamda ulardan tahsil olgan shogirdlari, safdoshlari, tabiiy va aniq fanlar doirasida islom dini osmonida yulduz kabi charaqladi. Ularning izlanishlari, kashfiyot va beqiyos g'oyalaridan butun dunyo bahramand bo'ldi va bugungi kunga qadar ham ularning o'lmas merosidan foydalanib kelinmoqda. 1-chi Renessans davri aynan 9-12 asrlarda O'rta Osiyo hududida dastlabki uyg'onish davri, ya'ni Renessans amalga oshirilgan. Hukmdorlar shohlarining umman ilm-fan, ma'rifatga, madaniyatga ko'rsatgan homiyliklari asosida, demak, ilk Renessans, ya'ni 1-chi Renessans davrini kuzatishimiz mumkin. Shunday bir yana jarayon borki, har bir inson hayotda motivatsiya, ya'ni rag'bat evaziga yanada o'z ustida ishlaydi. Aynan 1-chi Renessans davrida ham bevosita olim va fuzalolarning yetishib chiqishi, umuman qomusiy allomalarning paydo bo'lishiga asosiy bir zamin yaratgan masalalardan biri bu ularni rag'batlantirish, ularga motivatsiya berish masalasi bo'lgan. Buning natijasida 1-chi Renessans davrida juda ko'plab qomusiy allomalarimiz bizning yurtdan yetishib chiqdi. O'sha davrda yashagan barcha o'sha qomusiy allomalar deymiz, bugungi kunda ularga ko'rsatilgan g'amxo'rlik, ularni ma'lum bir hududda, bir yerda jamlash. Misol uchun o'sha 9-12 asrlarda ularni Baytul Hikmada, Baytul Ma'orifda ular jamlanganligi, donishmandlar uyida ularning hukmdorlar tomonidan yig'ilib, barcha soha, aniq fanlar, gumanitar fanlar yoki tabiiy fanlar yo'nalishida ularga shart-sharoitlarni yaratib berilganligi, demak, ularni qomusiy allomalar sifatida yetishib chiqilganiga sabab bo'lgan. 1-chi Renessans davrida eng birinchi bo'lib turkiy tillar lug'atini Divoni lug'ati turkda Mahmud Qoshg'ariy yuzaga keltirgan. Mana shu lug'at asosida biz hozirgi kungacha turkiy tillarning birinchi lug'ati sifatida butun dunyoga tan olingan holatda ishlab chiqilganligini ko'rishimiz mumkin. 1-chi Renessans davri 9-12 asrlar. Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Farobiy, Farg'oniy, Xorazmiylar davri hisoblanadi. Qanchadan qancha yetuk allomalarni o'z bag'rida yetkazib, rivojlantirib, shakllantirib bergan bu zamin albatta bugungi kunda ham va kelajakda ham xuddi shunday allomalarni yetkazib berishiga ishonamiz. 2-chi Renessans davri Amir Temur nomi bilan bevosita bog'liq hisoblanadi. Amir Temur markaziy boshqaruvga asoslangan qudratli saltanatni barpo etish bilan birga mamlakatda madaniy ilmiy yuksalish uchun ham munosib sharoit yaratishga intildi. Turli hududlardan diniy va dunyoviy ilm sohiblari, shoirlar, me'morlar, hunarmandlar va ko'plab o'z sohasining yetuk mutaxassislarini chorlab, mamlakatning ilmiy va madaniy qudrati yuksalishiga zamin yaratdi. Chingizxon davrida inqirozga uchragan madaniyat, ilm, fan, ma'rifat Amir Temur davriga kelib, yanada qayta shakllanib ravnaq topdi. Amir Temur va Temuriylar davrida shu sohibqiron Amir Temur tomonidan mamlakatning siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy sohasi bilan birga madaniy sohasiga bo'lgan e'tibor ham aynan 2-chi Renessans davri sifatida e'tirof etilishiga va Temuriylar davrida 2-chi Renessans bizning davlatchiligimizda gullab-yashnaganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Amir Temurdan keyingi hukmdorlar Amir Temurning navarasi Mirzo Ulug'bek davrida ham Renessansning bir rivojlangan davrini ko'rishimiz mumkin. Hukmdor bo'lishiga qaramasdan Mirzo Ulug'bek shaxsan o'zi rasadxona, ya'ni o'sha observatoriya, katta observatoriyaga asos solganligi, u yerda o'zi kabi yosh olimlarni chiqara olganligi, ustoz-shogird tizimini, demak, kurtaklarini yaratib berganligini guvohi bo'lishimiz mumkin.
bu davrda Amir Temur davlatidagi pedagogik qarashlar, ilm-fanga bo'lgan islohotchilik, targ'ibotchilik darajalari juda ham yuqori bo'lgan va shuning uchun ham Temur uyg'onish davri deya nom olgan hisoblanadi. İkinci Renesans davriga keladigan bo'lsak, Alisher Navoiy birinchi bo'lib o'zbek tili, ya'ni turkiy tilda hamsa yozib, mana shu turkiy tilimizni yuksak pog'oniga chiqarib, fors tili yoki arab tilidan hech qanday qolishmaydiganligini isbotlab berdi. Bu davrdan boshlab biz aynan turkiy xalqlar, ya'ni o'zbeklar o'zligimizni anglay boshladik va o'zbek ona tilimizda büyük asarlar, büyük g'azallar yaratildi. Renesans davridan o'tgan tilimiz hozirgi kungacha gurkirab yashnab kelmoqda. İnsan tarbiyasida, kamolotida ustozlarning xizmati ulug' hisoblanadi. Tarixdan ma'lumki, 1-chi va 2-chi uyg'onish davrida ham ta'limga, xususan o'qituvchi ustozlarga ham alohida e'tibor qaratilgan. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, ko'pchilik qatorida men ham bu fikrni hamisha katta armon bilan o'ylayman. Mamlakatimizda 3-chi renessansni 20-chi asrda ma'rifatparvar jadid bobolarimiz amalga oshirishlari mumkin edi. Ular ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lish ham mumkin emas degan hadisi sharifni hayotiy e'tiqod deb bildilar. O'zbekistonda yangi uyg'onish davri, ya'ni 3-chi renessansning poydevorini yaratishda 1-chi va 2-chi renessans davridagi ilmiy ma'naviy meroslari jadid ma'rifatparvarlarning amaliy tajribalariga tayanish orqali ta'lim islohotlariga bog'lanishi davr talabi ekanligini taqozo etadi. Jadid namoyandalari, jadid ma'rifatparvarlarimiz tomonidan 3-chi renessans davriga tamal tosh qo'yilgan edi. Ma'lum bir sabablarga ko'ra 3-chi renessans amalga oshmay qoldi. Bugungi yangilanayotgan O'zbekiston davrida, sharoitida jadid ma'rifatparvarlarimiz tamal toshini qo'ygan 3-chi renessans davrini ustunini ko'tarish masalasi ilgari surilmoqda. Mana shu jadid adabiyot vakillari deganda men aynan o'zbek adabiy tilining gullab yashnashiga xizmat qiladigan shaxslar yetishayotganligini ko'ra olgan edim. Lekin ayrim sabablarga binoan, Chor Rossiyasining bosqini sababli bu holatlarga chek qo'yilgan edi. Birgina Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini esga oladigan bo'lsak, romanning boshida mo'jizaga qaytib ish ko'rish xayrlidir deb so'z boshlanadi. Demak, bu degan nima degan? O'zi asli romanga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 1853 yildagi voqealardan bu tomoni olingan. 1853 yilda biz tarixdan bilamiz, rus tuzumi birinchi bo'lib Oq masjidni egallagan edi. Demak, o'sha vaqtdan boshlab bu qanday oqibatlarga olib kelishini Abdulla Qodiriy shu vaqtning o'zidayoq ta'kidlab o'tgan edi. Bu xalq dedi, agar shu holatda ketadigan bo'lsa yoki shu tuzumga qarshi keta olmasa, shunday holatni boshidan kechiradiki, o'zi muti bo'lib qoladi. Yana bir savol qiynaydi, o'sha vaqtning o'zidayoq rus tili va o'zbek tili aynan davlat tili deb yuritildi. Sada, lekin biror bir hujjat o'zbek tilida qabul qilinmagan. Mana shu oqibatlarni olib kelishini bilgan Abdulla Avloniy Behbudiylar xalqni savodli bo'lish uchun chorlagan. Faqatgina boyning bolasi emas, mazlum xalqning bolasi o'qishi uchun jadid maktablari ochilgan. Bu maktablarda butun bir xalq bolasi teng qurlikda o'qilgan. Qur'oni Karim yoki haftiyak emas, butun jahon, ya'ni ona tili, o'zbek tili, tarix, geografiya, dunyoviy ilmlardan ham bahramand qilishga harakat qilgan deb o'ylayman. Bugungi yangi O'zbekistonda yoshlar tarbiyada, ilmda, ijodda ham peshqadam bo'lib tarbiyalanmoqda. Ular tarbiyasida hal qiluvchi o'rin tutadigan maktabgacha ta'lim tizimi va maktablar tizimida ulkan o'zgarishlarga guvoh bo'lmoqdamiz. Prezidentimiz tomonidan ta'kidlanganidek, bola tug'ilganidan boshlab 30 yoshgacha bo'lgan davrda uni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydigan, hayotda munosib o'rin topishi uchun ko'mak beradigan yaxlit va uzluksiz tizim yaratish mamlakatimizda 3-chi Renessans poydevorini barpo etishlik ulug' maqsadga erishish yo'lida yangi xorazmiylar, beruniylar, ibn sinolar, ulug'beklar, navoiy va boburlarni tarbiyalab beradigan muhit va sharoitlarni ta'minlash muhimligiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Dastavvalgi 1-chi, 2-chi renessans davrlarida maktabgacha ta'lim, umuman qilib aytganda ta'lim tarbiyaga e'tibor yuksak darajada bo'lgan. Bunga misol qilib Abdulla Avloniyning fikrlarini keltirib o'tishimiz joiz hisoblanadi. Tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo falokat masalasidir. Fikrlarini alohida ta'kidlab o'tishimiz joizdir. Uzluksiz ta'limning dastlabki bo'g'ini bu maktabgacha ta'lim hisoblanadi. Bola maktabgacha ta'lim tashkilotida qanday tarbiya olsa, maktab,
O'rta maxsus ta'lim va oliy ta'limda ham xuddi mana shu yo'lda davom etib boraveradi. Ta'lim tarbiyaga berilayotgan e'tiborda esa yangilangan konstitutsiyamizning 50-chi, 51-chi va 52-chi moddalarida pedagoglarga ta'lim tarbiyaga berilayotgan e'tiborning yaqqol dalili hisoblanadi. Maktabgacha ta'lim va tarbiya jumlasining ham konstitutsiyamizda alohida e'tirof etib o'tilishi bu maktabgacha ta'lim tashkilotiga va ularning xodimlariga berilayotgan e'tibordan darak beradi. Universitetimizda tashkil qilingan maktabgacha ta'lim tashkiloti 2022 yil sentyabr oyidan boshlab faoliyat yuritadi. Mana shu oydan boshlab bizni maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 30 dan ortiq talaba yoshlarimizni farzandlari ta'lim tarbiya olib kelmoqdalar. Barchaga ma'lumki, davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari 2 yoshdan 7 yoshgacha yoki 3 yoshdan 7 yoshgacha bolajonlarimizni qamrab oladi. Lekin bizning universitetimizdagi maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlarimizni 20 kunligidan boshlab qamrab olamiz. Bu nafaqat talabalarimizga, ayol xodimlarimizni ishlarini davom ettirishlariga, talaba yoshlarimizni o'qishni qoldirmasliklariga, ta'lim jarayonini to'liq olib borishlariga, davomat to'liq ta'minlanishiga yordam beradi. Yoshlarimiz haqiqatan intellektual salohiyat davriga kirib kelmoqda. Birgina jihat ular informatsiya texnologiyani, axborot texnologiyalarini egallab kelmoqda. Bugun qaysiki yoshdan so'ramayinki, kompyuterga o'tirishi bilan kompyuterdagi har bir funksiyani, qanday ishlash kerakligini kerak bo'lsa yosh kattalarga o'rgatmoqda. Bu bir yutuqli jihatimiz. Ta'lim olishda bir vaqtning o'ziga bitta, 5ta oliygohga topshirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu oldinlari misol uchun buni talabaning ota-onasi bu narsani xayoliga keltirmasdi. Bu bir yangilik, muhim jihatlardan biri hisoblanadi. O'zimizda mahalliy oliy ta'limga topshirish bilan birga muddatdan oldin ular xorij oliy o'quvlariga topshirish imkoniyatiga ega bo'ldi. 3-chi renessans poydevorlari albatta biz yoshlar hisoblanamiz. Prezidentimiz yaqinda bir yig'ilishlarida shuni ta'kidlab o'tdilarki, marrani yuksaklarga, yana ham balandlarga ko'zlab qo'yinglar. Sababi shundaki, marrani qanchalik baland oladigan bo'lsak, bizni kelajakda erishadigan yutuqlarimiz ham shunga yarasha bo'ladi albatta. Berilayotgan imkoniyatlardan, bizga qaratilayotgan e'tiborlardan javob sifatida biz shuni ko'rsata olamizki, hozirgi kunda bizni universitetimizda tahsil olib, nafaqat tahsil olib, balki o'z ish faoliyatini olib borayotgan bilimli, saviyali, jamiyatdagi boshqa talabalardan ajralib turuvchi bizni faol, iqtidorli yoshlarimiz mavjud. Yoshlar parlamenti a'zolari chiqqan. Undan tashqari turli xil nomdor stipendiantlar, undan tashqari ikkita Zulfiya xonim davlat mukofoti sovrindorlari chiqqan. Prezident stipendiyasi, undan tashqari Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi, Avloniy nomidagi davlat stipendiyalarini hozirgi kunda yoshlarimiz olib, ta'limni keyingi bosqichda ham o'qishlarini, faoliyatlarini davom ettirish imkoniyatini qo'lga kiritishyapti. Yoshlarimizga berilayotgan imkoniyatlardan yana aytishimiz mumkinki, prezidentimiz tashabbuslari bilan yoshlarimizga har bir universitetlar uchun allomalar sharafiga nomli stipendiyalar, ya'ni bizning Nizominomadagi Toshkent davlat pedagogik universitetimizni misol qilib oladigan bo'lsak, Abdulla Avloniy stipendiyasi joriy etildi. Ushbu Abdulla Avloniy stipendiyasi va ko'krak nishonini ta'sis etishdan maqsad shunda ediki, talabalarimizni alo o'qishiga zamin yaratish, ya'ni talabalarimizni rag'batlantirib borish. Ushbu stipendiyaga ko'plab talabalar talabgorligi sababli kelajakda ushbu stipendiyani vakantini oshirish rejalashtirib borilmoqda. 3-chi renessans poydevorini qurish jarayonida aynan pedagogika sohasidagi talaba yoshlarni, ayniqsa xotin-qizlarni har tomonlama yuqori salohiyatli kadr qilib tayyorlash, ularga zamonaviy kasb-hunarlarni egallab, hayotda o'z o'rnilarini topishlariga ko'maklashish, oilaga tayyorlash, sharqona urf-odat va milliy qadriyatlarimizni hurmat qilishga o'rgatish asos qilib olingan. Bugungi kunda ta'lim tarbiyaga berilayotgan e'tibor yoshlarga va ayniqsa xotin-qizlarga juda ham katta kuch-quvvat bag'ishlamoqda. O'tgan davrlar mobaynida xotin-qizlarni o'qishi taqiqlangan, taqiqlanmasa ham xalqimiz ongida shunday bir fikrlar jamlanib qolganki, past nazarda qaralardi. Ularni o'qishga, o'z ijodiga, o'z iqtidorini yuzaga chiqarishiga bo'lgan harakatlari esa doimiy ravishda yerga urilib kelingan hisoblanadi. Hozirgi kunda 3-chi renessans davrida xotin-qizlarga berilayotgan e'tibor esa bizda g'urur tuyg'usini mujassam etadi. Hattoki davlatimiz rahbari yonida yelkama-yelka turib faoliyat olib borayotgan ayollarni ko'rsak, shu o'rinda biz ham ularga havas qilamiz. Shaxsan men o'zim
Mana shu bo'layotgan islohotlardan, o'zgarishlardan juda ham xursandman. Ayol sifatida xotin-qizlarga berilgan imkoniyatlardan, masalan, to'lov shartnomasi asosida o'qiydigan barcha xotin-qizlarimizning to'lov shartnomasi prezidentimizning farmoni va buyrug'i bilan davlat tomonidan to'lab berish boshlandi. Hozirgi kunda minglab xotin-qizlarimiz ta'limning ikkinchi bosqichi, ya'ni magistraturada o'qib, olima, hayotda o'z o'rnini topib, davlat, jamiyat uchun yoki oilasi, kelajagi uchun ancha-muncha ishlar qilmoqda. Bu esa bizni quvontiradi. Bugungi kunda o'quvchilarga ta'lim-tarbiya berishda zamonaviy, ilg'or pedagogik texnologiyalarning o'rni va ahamiyati beqiyosdir. Darhaqiqat, ta'limda zamonaviy, yuksak salohiyatli pedagogik texnologiyalar ta'lim jarayonining unumdorligini oshiradi. O'quvchilarning mustaqil fikrlash jarayonini shakllantiradi. Bir so'z bilan aytganda, zamonaviy yuqori pedagogik texnologiyalar ham o'quvchilarning bilim, ko'nikma va malakasini oshirishga, ham o'qituvchilarning professional o'sishiga, ma'naviy rivojlanishiga yordam beradi. Mamlakatimizda 2020 yil 23 sentyabrdagi yangi tahrirda qabul qilingan ta'lim to'g'risidagi qonun va ta'lim sohasiga oid boshqa muhim huquqiy hujjatlarda ta'lim tizimini tubdan takomillashtirishga jiddiy ahamiyat berildi. Jamiyatni yetuklik sari olib boruvchi birinchi navbatda albatta pedagog kadrlar, ya'ni pedagog kadrlarni yetishtirib beruvchi universitetlar alohida o'rin tutadi. Jamiyatni yüksak derecede yetkizi beruvchi, bizni şu derecede yetkizuvchi, yüksak marralarga, yüksak cho'qqilarga yetişimizde sabab bo'luvchi kadrlar albatta bu pedagog, o'qituvchi, tarbiyachilar hisoblanadi. Yana bir qaror imzolandiki, pedagog kadrlarni o'z sohalarga tegishli bo'lmagan boshqa bir vazifalarni yuklatish qonunan taqiqlab qo'yildi. Bu nimadan dalolat? Pedagog kadrlarga, biz pedagog yoshlarga qaratilayotgan e'tibor yanada ham kundan kunga rivojlanib borayotganidan dalolat beradi. Uchinchi renessans davrida tilimiz yuqori darajaga ko'tarilayotganligidan biz juda ham xursandmiz. Pedagog kadrlarni tayyorlash jarayonida hozirgi kunda chet tillarini bilish eng yuqori darajaga qo'yilgan. Lekin shu bilan bir qatorda o'z ona tilingizni mukammal bila olsangizgina boshqa o'zga tillarni, ya'ni chet tillarni mukammal o'zlashtira olasiz. Hozirgi kunda bolalarimiz 5ta, 6ta, 7tagacha tilni o'zlashtirmoqchi. Bu qayerdan? Agar ona tilisini yaxshi bilmaganda edi, shu darajaga yetishmas edi. Har bitta qonunimizning oxirgi nuqtasi qo'yilayotgan vaqtda o'zbek tilida va murojaat qiluvchi shaxsning o'z ona tilisida murojaat qilishi mumkin degan band kirgizilgan. Buning boisi inson manfaatlari birinchi o'rinda turishini isbotlaydi. Bizda hech qanday bunga e'tirozlar bildirilmaydi. Yurtimizda Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili adabiyoti universiteti ochilishi ham bu o'zbek tilining davlat tili siyosatini yuqori darajada ekanligini isboti desak ham bo'ladi. Chet tilini bilasizmi, rus tilini bilasizmi, ingliz, nemis, hind tilida gaplashasizmi, bu farqi yo'q, lekin o'z ona tilingizni mukammal bilishingiz sizning kimligingizni bildiradi. Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti huzurida tashkil etilgan oliy ta'lim tizimi pedagog kadrlarni qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tarmoq markazining asosiy maqsadi pedagogika ta'lim yo'nalishlari va mutaxassisliklari bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar oliy ta'lim muassasalari pedagog kadrlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish, shuningdek, umumta'lim fanlari, pedagogika va psixologiya ta'lim yo'nalishlari bo'yicha Toshkent viloyati va Toshkent shahri o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi muassasalarining pedagog kadrlarini qayta tayyorlash va malakasini oshirish nazarda tutilgan. Har bir farzand, har bir yosh yoki har bir kadrni tarbiya etayotgan bu pedagog. Pedagog xodimlarga berilayotgan e'tibor, ularning imtiyozlari, xususan ularning oylik maoshlarini oshirilayotganligi, ularga berilayotgan imtiyozlar yer sohasida, ijtimoiy sohada, iqtisodiy sohada, madaniy sohada ularga qo'llanilayotgan imtiyozlar, rag'batlantirishlar uchinchi renessans davrida pedagog xodimlarning o'rnini belgilab beradi. Ilm ma'rifat, ziyonni tarqatadigan kim? Bu olim, ziyoli inson, pedagog hisoblanadi. Shu o'rinda bugun maktabgacha ta'lim tizimidan boshlab professional ta'lim, oliy ta'lim tizimi, oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimida ham juda katta islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan shaxsan o'zim ham yosh olim pedagog sifatida aytib o'tishim lozimki, 24 yoshimda fan nomzodi bo'ldim. 27 yoshimda fan doktori bo'ldim, tarix fanlari doktori. Bu albatta nimaning natijasi? Bu hukumat tomonidan bugun yoshlarga berilayotgan e'tibor, pedagog xodimlarga bo'layotgan munosabatning muhim bir ko'rinishi hisoblanadi, asosi hisoblanadi. Pedagoglarni, o'qituvchi xodimlarni rag'batlantirish evaziga bugun pedagog, o'qituvchilar davlat uchun xizmat qilishi lozim. Ya'ni o'zining sohasida yosh, intellektual, salohiyatli, bilimli kadrlarni chiqarmoq lozim.
Biz yoshlarga qaratilayotgan e'tiborga yana bir isbot sifatida ayta olamanki, prezidentimizning tegishli qarorlari bilan hozirgi kunda pedagog kadrlar nafaqat talaba bo'lib, balkim talabalik bilan ta'lim jarayoni bilan birgalikda tegishli davlat organlarida, davlat korxonalarida o'z ish faoliyatlarini olib borishlari mumkin. Bunga misol sifatida bizning universitetimizda ta'lim olayotgan ko'plab iqtidorli, faol, shijoatli, bilimli, aqlli talabalar hozirgi kunda vazirliklarda, davlat idoralarida o'z faoliyatlarini olib borishyapti va shu bilan birgalikda jamiyatda yetuk va mukammal kadr ekanliklarini namoyon qilib kelishmoqda. Bugun biz 3-chi Renessans poydevorini yaratar ekanmiz. So'nggi yillarda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan imzolangan ta'lim va ilm fan sohalarini rivojlantirishga oid qonun, farmon va qarorlar, tasdiqlangan davlat dasturlari, ilgari surilayotgan yangi tashabbuslarning mazmun-mohiyatida O'zbekiston o'z oldiga yuksak marralarni qo'yganini ko'rish mumkin. Joriy yilning 1 may sanasidan boshlab kuchga kirgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi to'g'risidagi Konstitutsiyaviy qonunida ta'lim sohasiga, xususan o'qituvchi pedagog xodimlarga alohida e'tibor qaratilgan. Bunda ularning mavqeini yanada oshirish, yosh avlodni ilm ma'rifatli qilib kamolga yetkazishida aynan pedagog xodimlar jamiyatda muhim shaxs ekanligi o'z tasdig'ini topdi. Aynan mana bugungi kunda yoshlarimiz tomonidan turli sohalarda qo'lga kiritilayotgan yutuqlar davlat tomonidan berilayotgan e'tibor natijasi deb o'ylaymiz. Yetakchi pedagog kadrlarini tayyorlab beruvchi oliy ta'lim muassasalaridan super kontrakt ta'lim turini cheklashni men taklif bergan bo'lardim. Bu albatta biz uchun, jamiyatimiz uchun nima beradi degan savolga biz baralla shuni ayta olamizki, bizning va nafaqat bizning respublikadagi barcha pedagog kadrlar tayyorlab beruvchi oliy ta'lim muassasalaridan bilimli, saviyali, aqlli va mustahkamlangan bilimga ega bo'lgan pedagog mukammal tarbiyachilar, o'qituvchilar yetishib chiqib, jamiyatni tarbiyalovchi muhim kadr sifatida shakllangan bo'lardi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbek tili bor ekan, o'zbek millati bor. O'zbek millati bor ekan, O'zbekiston degan davlat bor. Prezidentimizning 3-chi Renessansni yoshlar bilan yelkama-yelka turib, yoshlar bilan birga quramiz degan fikrlari albatta biz yoshlarda qonimizda qaynoqlik, jo'shqinlik, faxr va iftixor tuyg'ularini mujassam etadi. Biz yoshlar prezidentimizning bildirayotgan ishonchlariga labbay deya javob berishga tayyormiz. Bu yil 2023 yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi. Bundan maqsad shundaki, ta'lim tizimini tubdan isloq qilish, kadrlar tayyorlash milliy dasturini yo'lga qo'yish maqsadida bir qancha ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Muhtaram prezidentimizning biz yoshlarga bildirayotgan ishonchidan, biz yoshlarga berayotgan imtiyozlaridan samarali foydalangan holda shunday javob beramizki, kelajakda yetuk mutaxassis kadr bo'lib shakllanib, mamlakatimiz taraqqiyotiga katta hissa qo'shamiz deb aniq ayta olamiz. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, farzandlarimizning iste'dod va qobiliyatini, ezgu intilishlarini har tomonlama ro'yobga chiqarish, ijtimoiy faolligini oshirish, ularni hayotda munosib o'rin topishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish O'zbekistonda davlat va jamiyatning asosiy maqsadi bo'lib qoladi.